Butun dunyoga mashhur Alibaba kompaniyasining asoschisi Jek Maning gaplari sizni o'ylashga majbur qiladi. Quyida ushbu millionerning gaplarini keltiramiz. Kambag'al odamlarni qoniqtirish juda ham qiyin. Ularga birorta narsani tekinga bersangiz, tuzoq bo'lsa kerak deb hisoblashadi. Bu faqatgina ozgina investitsiya xolos desangiz, ko'p miqdorda pul ishlab bo'lmaydi deyshadi. Ularga ko'proq pul tiking desangiz, pulim yo'q deyshadi. Ularga yangichasiga ishlab ko'ring desangiz, tajriba yo'q deyshadi. Ularga bu odatiy biznes desangiz, bu qiyin deyshadi. Ularga bu yangicha biznes model desangiz, ular buni piramida deyshadi. Ularga do'kon oching desangiz, erkinlik yo'q deyshadi. Ularga o'z biznesingizni boshlang desangiz, yangi biznes yurib ketishi uchun hech qanday kafolat yo'q deyshadi. Ularni birlashtirib turadigan o'xshashliklar bor. Google'dan axtarishni yaxshi ko'rishadi. O'zlariga o'xshagan umidsiz, mablag'i yo'q tanish-bilishlardan maslahat olishadi. Universitet professorlardan ham ko'proq o'yga cho'mishadi. Ko'zi ko'r odamchalik ham ish qilishmaydi. Qo'lingizdan nima ish keladi deb so'rasangiz javob berisha olmaydi. Mening xulosam, nima uchun yuragingiz tezroq urishi uchun tezroq harakat qilmaysiz? Ikkilanish o'rniga o'ylagan ishingizni amalga oshirmaysiz. Kambag'allarning omadsizligining o'ziga xosligi shundaki, ularning umri faqat kutishda o'tadi. Siz kimsiz? O'zingiz hal qiling.